Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan 200 kakan kanali. Bugun sizlar bilan 200 ning PTZ kamerasini qisqacha ko'rib chiqamiz. Qanaqa xarakterlari bor. Keyin inshaalloh ishlatib ham ko'ramiz buni. Xarakterlarni polni o'zimiz video qilib chiqarishga harakat qilamiz. Mana shu birinchi ichini ochib ko'rib olamiz. Ichi nimalari bor ekan. Şu mana o'zini kranchteyni bor, inkilos dubullari. Bu kranchteyimiz 10 kilogramgacha yuk ko'taradi, mana. Uni yozib qo'ygan. Mana bu joydan PTZ ga qo'yiladi. Va shundan keyin bizda o'zini abjumkandan keyin qo'yib qo'yadigan zashtasi. Uzun külü çepetezene. Kizi girmek herhalde. Bu blok vitaniye gönderendi. Hoş. Blok vitaniyesi. Ben önce yaz koygen. 12 volt. 33 amper. Bunu yan alarız hazır. Mana bizda bitta zinamiz o'zi. Shuna. Bitta zin kameramiz o'zi. Mana. Bu PTZ'imiz 4 seriya PTZ'sidan 4225 EW çizikçe DS6. Bu PTZ'imiz 2 megapikselli 25 karatli PTZ. PTZ'imizi burilishi soniyasiga 80 gradusni tashkil qiladi o'zini burilishi. Masalan, siz qo'lda burganingizda eng tez burilishi mana shu 80 gradus sekundiga. 160 gradusga aylanadi bu. Tepa past bo'lib chiqishi bo'lsa 90 gradusni tashkil qiladi. PTZ'imiz 12 voltga ham ishlaydi, poyiga ham podeshkalar, mana 12 volt kirishi o'zini. Mana lamporti megabitni bo'ladi bularda. Shundan keyin bizda bularda audio kirish, audio chiqish ham bo'ladi. Audio kirish, audio chiqishi bor, kenada ham bor. Keyin mana alarm kirish, alarm chiqish, kenada hammasi bor. Kom. Keyin mana massasi. Shu PTZ'imizni IP66 plus 60 minus 30 gigahertzlarda ishlaydi bu PTZ'imiz. 2 megapikselli. Infrakrasni esa 100 metrni tashkil qiladi. 16 ta raqamni yaqinlashtirish, 25 ta optik. Soniyasiga 25 ta kadr sekund. Agar 60 Hz qilib olsak, soniyasiga 60 ta kadr sekundda oladi. Buni o'zini smart funksiyalari bor. Masalan, regionga kirish, regionga chiqish, liniya bosqinni aniqlash bor. Yana undan tashqari ularda bitta buyumni qo'yib qo'ysa, masalan, o'shani aniqlab turish funksiyasi ham bor. Buni harakat qilamiz. Smart funksiyalarini ham yoqib, ishlatib ko'rsatishga har bittasini. Hozircha hammaga rahmat. Salomat bo'lasizlar.